Ассаламу алейкум, хурматли президент. Ассаламу алейкум, тадбир катнашчилари. Аввало, ўзимни чексиз миннатдорчилигимни билдирмоқчиман шу юксак мукофот учун. Мен Ўзбекистон тарихига олимпиада ўйинларида илк олтин медальни қўлга киритган аёл спортчи сифатида кирдим ва бундан жуда ҳам фахрланаман. Албатта бу ютуғим Bu yutug'im siz sportchilarni va ayniqsa xotin-qizlar sportiga qaratayotgan e'tiboringizni katta mevasi bo'ldi deb o'ylayman. Parij olimpiadasida oltin medalni qo'lga kiritish men uchun oson bo'lmadi, chunki Tokio olimpiadasida turli vazn toifalarida olimpiada chempionligini qo'lga kiritgan qizlar bilan kurashdim va meni ularni mag'lub etishimda sizni qo'llab-quvvatlashingiz va xalqimizni duolari menga katta kuch berdi. O'ylaymanki, kelgusida biz sportchilar, ayol sportchilar yurtimizni davrug'ini ham yuqori ko'tarib, o'zbek qizlari, o'zbek ayollari qanaqa kuchga egaligini butun dunyoga ko'rsatib qo'yamiz va O'zbekistonga, yangi O'zbekistonimizga yangi g'alabalarni olib kelishga va'da beramiz. Rahmat.